kanal obunachilari, sizlar bilan yana Marano Baxtiyarovna. Bugun sizlarga mana bunaqa zakulka yasashni, sochda mana turg'izib qo'yadigan zakulka yasashni o'rgataman. Buni rasmi, sochda turgan rasmi Instagramimda qizim sochiga taqib qo'ygan rasmim bor. Buning uchun bizga lenta, ikki xil ko'rinishdagi, xohlasangiz teng lenta, men bitta kichkinaroq, uchli, bitta to'rli, 4 sm va 3 sm lentalarni kesib oldim. Hozir buni uzunligini ko'rsataman sizlarga. 16 sm va bu bunisi 14 sm. Bu 2 sm qisqaroq. Mana qarashinglar mumkin. Bu 16 sm, bu esa 14 sm. Mana 2 sm kichkinaroq. Buni sizlarga bitta narsani ko'rsatdik. Men chekkasini kuydirish uchun har xil mana bunda qirg'iz galkalardan olgandim. Bu erib ketdi. Yaxshi nima qilmadi. Uy xo'jayinim menga mana bunaqa top ketdilar. Vashi zo'r ekan shu. Bemalol yoqib tursanglar ham bo'ladi. Ham zo'r yonar ekan. Ikki chekkasini har doim biz qizdirib olamiz. Va ikkita tomonlama skotchimiz yordamida o'rtasini yopishtirib olamiz. Men bu skotchni qaniroqini olishim kerak edi, eng qaniroqini. Osonroq bo'lardi. Men zakaz qilganimda, Taobaodan zakaz qilganman Xitoydan. Kichikroqini zakaz qilib qo'yibman. Endi o'zimizda ham bor ekan bunaqa skotchlar, o'zimizdan sal qalinroq millimetrligini olmoqchiman. Yopishtirganda ham oson bo'ladi. Olinmayapti, qaranglar. Xuddi shuni mana bunday qilib ikkiga buklab yopishtirib olasizlar. Mana xuddi shu bo'ladi. Men hozir shuni ko'rsatib beraman sizlarga sarig'i. Va bu ikkinchi sarig'imizni o'rtasiga qo'yamiz. Orqaga qaratib buklab olamiz. Mana. Va orqaga qaratib buklaganingizdan keyin yana mana mana joyini oldiga chiqazib buklab olasizlar. Oldiga chiqasib, xohlasangiz tikib chiqsangiz bo'ladi. 6 marta tikasizlar. Tikkanda ham boshqa shunaqa lentani tikkan videolarimni ko'rsangiz. Endi ip bilan yaxshilab bo'ylab qotirib olamiz. Sonaman. Mana. Tayyor bo'ldi. Bitta tarvuz rasmi bor ekan. Tarvuz rasmimiz mana qara zakulka kerak bo'ladi. Agar sizlarda bunaqa zakulka bo'lmasa, xohlasangiz bunaqa. Xohlasangiz bundan sal kichikroq bo'ladi, xosman. Kichikrog'ini olishingiz mumkin. Buni men hozir pistolet klei yordamida kleylab olaman. Va tarvuzimiz qasiga turishi kerak. I to'xtanglar birinchi. Birinchi pomidorni kleylamoqchiman. Xayol bilan. Ne uchun kuydirib olamiz. Va buni orqasiga kley qilamiz. Endi bunga yopishtirmaymiz. Bu qotgandan keyin ko'chirib tashlaymiz. Qo'limga ham yopishib ketdi.
ısıqlıqda ehtiyat bolıb işlətdilər. Çünki pistolet qılayıb küydürgəndən kəyin qol ilə terisi işib çıxışı mümkün kəyin. Bu nərsə xəsilər qıla olmazlar. Açışadı. Yoxumsuz boladı qo. Nəqə ağırmıydı yu, ləkin barıb qol üsküyüb qoyandan kəyin yoxumsuz boladı. Aylantırıb olamaz. Adam qilgan ishingizlar akkuratni bo'lishiga e'tibor beringlar. Hamda yopishtirgan qilayim hozir ketadi. Yopishtirganimda. Pistolet qilayinglar, bu yoqda, bu yoqda yopishib yotmasligiga e'tibor beringlar. Endi bu kesgan joyimizni kuydirib yopishtirib olamiz. Bundoq qilib lentaga bundoq qilib qo'ysanglar yopishib qoladi. Va endi Nəkləyib olamaz. Bəyəndə xüsləyə qorsatıqan ondaqı. Ortaqə qılıb, yapışdırıb olamaz. Hərəkət qılıyılə, qılıyılə qorunmazlıq. Tursaylar yaxshi yopishadi. Mana menda hali ko'p. Mana bularni ham xuddi shunaqa qilib yasash uchun mana tayyorlab qo'yganman. Har xil ranglardan yasash uchun manchi qilib tayyorlab qo'yganman. Xulosalar anatomiya qilib hamma joyini bir xil rangda qilsanglar ham bo'ladi, agar lentalar bo'lmasa. Səyəm çıraqı çıxdı. Saçıqı da qıstırıb qoysa bələdi. Cümbələn, dərsimiz tükədi. Sələgi məsir klasım yoxan bəzi, like və komentari yaşını və bətbisəçisi buluşu və qonqroqçı tükməsini başı unutmayın. Çünki qonqroqçı tükməsini başı ilə xərdəyəm sələgi yenki gən videolarım kip duradı. Nəmə yenki video qəsə, uşələ sələgi kip duradı. Xayr, salamat bol ilə.